Assalomu alaykum, YouTube va Telegram kanalimiz a'zolari, mana bugun Asaka tumanida ishimizni yakunladik. Xudo xohlasa bu 4x4 darvozaxona kichkinagina, chotki, skromniy chiqqan. Elektr ishlarini ham o'zimiz qilib berdik. Elektrdan ko'ra jicha arzonroq xizmat bo'ladi, shundayki. Xudo xohlasa mana burchaklari ichkari shapkamiz, xudo xohlasa mana ko'rib baho beraverasizlar. Bu oq rang bilan mokri rangda chiqdi, 037 tunikada. Tanlovimiz metri 60 ming so'mdan, hamma rasxod ichida. Tagga qo'yadigan shlifkalari bilan hamma yo'q. Mana juda go'zal holatda chiqdi, xudo xohlasa mana ko'rib baho beraverasizlar. Ideal inshaalloh, mana chaklarini ham e'tibor beraverasizlar, juda go'zal. Mana turbalarimiz metri 45 ming so'mdan tushirib beramiz. Tarnovimiz 50 ming so'm. Shlipkasi bilan 60 ming bo'ladi. Obshiy rasxod 60 ming. Mana norozi xonasi. Uyda egasi. Aka, bir narsa deb oling. Zo'r aka, ramir. Yoqdimi, ko'yingizga yoqdimi aka? Zo'r chiqdi aka. Xudo xohlasa. Qo'limizdan kelgancha qilib berdik, mana. Hola, tunika fon qalay chiqdi, yoqdimi? Yoqdimi ishlarimiz? Bemalol murojaat qilishyapsizmi? Otangizga rahmat. Rahmat, rahmat.